Tezroq yo'qotmasam bo'lmaydi. O'ziga kelayotganga o'xshayapti. Ana kelyapti. Azizbek, bu ishxonada o'z ko'z quloq bo'lib turing, a? Man boshliqni bir aylantirib kelay. Man sizni zo'r joyga boraman. Mana, yuraveramiz, shef. Shef, o'zini olib keldim. O'tiring. Bu hali ham tirikmi? Yaqinlashib qo'ygan. Tez orada qutulamiz, shef. Qayerga keldik? San jim o'tir. Shef, nimaga chaqirtiruvdingiz? Ma, buni ichgiz. Kecha berganingni tayyorlattirib berganman. Ha, ich. Ich. Ichasan. Bo'ldi. Jim yotgin, a? Shef, Dozasini ancha kuchaytiribsan a? Tezda hushidan ketdi. Mana u sani do'ling. Yaxshi ishlayapsan. Qutulganimizdan keyin 10 barobar qilib beraman. Tabiban do'li olgan. U ham biz bilan, shef. Yana bir marta chiqsa, joyiga keladi. Shef, siz bor, biz bor.